Akalar, BYD olaman deb yuribsizmi? Zo'r taklif bor. 30 sekund vaqtingizni ajrating. Body kit ko'ryapsizmi? Shuni bonusga berib yuboryapman. 4 ta mashinaga. Oldirlarni chiroyli bo'lib yonib turibdi. Kelasiz, 4 ta mashinamiz qolgan. 25 oq, qora ranglarda, xudo xohlasa, bor. Body kitlarni qo'shib beramiz, полик qo'shib beramiz. Kelasiz, olib ketsangiz bo'ladi. Faqat, akalar, salonni rangi bunaqa bo'lmaydi. Oq salon bo'ladi. Ha, Chazornikida oq salon bo'ladi. Mana shunaqa salonga berib yuboramiz. 24 oladigan bo'lsangiz, undan ham chiroyli bonuslar qilib beramiz. Xudo xohlasa, moshinadan 18 million foyda bilan olib chiqib ketasiz. Uning uchun nima qilishingiz kerak? Menga obuna bo'lgan bo'lishingiz kerak. Like bosasiz. O'rtog'ingizga tashlab qo'ygan bo'ling. Keling, akalar, olib ketinglar. Bo'ldi, hech qanaqa boshqa shart yo'q. Narxi naqdga olaman desangiz, 374 million. 374 millionda ham kelasiz, gaplashamiz. Xudo xohlasa, nasiya bormi, kredit bormi, naqdmi, olib ketaverasizlar. Kelib olib ketsangiz bo'ldi. 24lariga undan tashqari yana chiroyli bonuslar qilib beramiz. Akalar, hammasi пробег lari nol. Mana, aka, пробег lari. Nol пробег li mashinani bemalol kelib tekshirib olsangiz bo'ladi. Hech qanaqa краска bo'lmagan, urilmagan, qirilmagan, yaxshi mashinalar. Nimaga bonus qo'shib beramiz deb savol berayotgan bo'lsangiz, mashina просто salonimizda 30 kundan ko'p turib qolgan. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa aybi, hech nimasi yo'q. Chunki biz mashina ko'p sotganimiz hisobiga tezroq joylarimizni bo'shatishimiz kerak. Kelasiz, mashinani полный tekshirib olasiz. Xudo xohlasa, mana bonuslar bilan qilib beramiz. 4 ta chempionga kelib birinchi qilib успеть qilgan klientlarimizga qilib beramiz. Undan tashqari 24larimiz ham bor. Kelasiz, mashina ustida gaplashamiz. Like bosing, obuna bo'lib qo'ying. BYD haqidagi aksiyalar, bonuslar, qiziqarli ma'lumotlarni, xudo xohlasa, o'zim qo'yib boraman. Siz bilan BYD. Obuna bo'ling.